Assalomu alaykum. Kunning eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab. Belarus energetik BGO yirik hisobda g'alabaga erishdi. Umarovdan gol plus pas. Neymar oltin to'pni qo'lga kiritish men uchun sharaf bo'lardi. Bahodir Jalolov shu yil prof boksda ikkita jang qilmoqchi. K-liga Kwangju va Seul durang o'ynadi. Tursunov jamoasi esa Pohang Steelersni mag'lub etdi. Rostovda Shomurodovga yangi raqobatchi paydo bo'ldi. Kutilmagan xabar, Bektemir Meliqo'ziyevning jangi yana qoldirildi. Messi uchun kurashga Juventus ham qo'shildi. Xitoy Superligasi Shanghai Sipk Beijing Guonni mag'lub qildi. Zering Isroil Madrimov haqida. Unda jangchiga xos barcha xususiyatlar bor. Belarus energetik BGO yirik hisobda g'alabaga erishdi. Umarovdan gol plus pas. Belarus chempionatining 22-chi tur doirasidagi energetik BGO hamda Smolevich uchrashuvi yakunlandi. Bahsda mezbonlar 4-1 hisobdagi g'alabaga erishdi. E'tiborga molik jihat shundaki, bahsda o'zbekistonlik futbolchi Shohboz Umarov o'z hisobiga gol hamda golli uzatma yozdirib qo'ydi. Neymar oltin to'pni qo'lga kiritish men uchun sharaf bo'lardi. PSG hujumchisi Neymar oltin to'pni yutish imkoniyatlari haqida fikr bildirdi. Ronaldo va Messi uzoq yillardan buyon ushbu sovrin uchun kurashda yetakchilik qilmoqda. Lionel va Cristiano boshqa sayyoradan oltin to'pni qo'lga kiritish men uchun sharaf bo'lardi. Ko'p narsa maydonda nimalarga qodirliging va jamoaga qanday ko'maklashishingga bog'liq. Hozir bor e'tiborimni shunga qaratganman, deydi braziliyalik futbolchi. Bahodir Jalolov shu yil prof boksda ikkita jang qilmoqchi. Jahon chempioni Bahodir Jalolov shu yili professional ringda jang o'tkazmoqchi. Bu haqda bokschimiz olamsport.com sayti muxbiri bilan suhbatda ma'lum qildi. Ayni paytda AQShga kirish huquqini beruvchi vizam tugagan. Shu sababli okean ortiga keta olmayapman. Sentyabrdan boshlab elchixona yana ochiladi va nasib qilsa viza olib AQShga jo'nayman. Xudo xohlasa shu yilning oxirigacha ikkita jang o'tkazmoqchiman. Eslatib o'tamiz, Jalolov shu yili mart oyida Ammanda o'tkazilgan litsenzion musobaqada Tokio Olimpiadasi yo'llanmasini qo'lga kiritgandi. K-liga Kwangju va Seul durang o'ynadi. Tursunov jamoasi esa Pohang Steelersni mag'lub etdi. Janubiy Koreya K-ligasi 5-chi tur doirasidagi o'yinlar bo'lib o'tdi. Kwangju va Seul jamoalari o'rtasidagi bahsda mezbonlar safida o'zbekistonlik Rustam Ashurmatov bahsni asosiy tarkibda boshladi. Afsuski, mehmonlar safida hamyurtimiz Ikrom Aliboyev qaytnomaga ham kiritilmadi. Yangi bosh murabbiy kelgach, O'zbekiston terma jamoasi a'zosi asosan zaxirada qolmoqda. Jamoalar o'rtasidagi o'yin esa nursiz durang bilan yakunlandi. Hamyurtimiz Rustam Ashurmatov esa bahsda to'liq harakat qilgan. Busan E-Park safida o'zbekistonlik himoyachi Doston Tursunov bugungi bahsni zaxirada boshladi. O'tgan turda gol urgan futbolchimiz ramziy terma jamoaga ham kiritilgandi. Ammo Doston bu o'yinda zaxirada qoldi. Rostovda Shomurodovga yangi raqobatchi paydo bo'ldi. Rossiya Premyer Ligasi rasmiy sayti Rostov klubi hujumchi Dmitriy Polozni 99-chi raqam bilan ro'yxatdan o'tkazganini e'lon qildi. Poloz o'tgan mavsumni Sochi safida o'tkazib 24 o'yinda 5ta gol urgandi. Avvalroq Rostov Polozning o'rniga Evelin Popovni taklif qilgani va rokirovka amalga oshishi to'g'risida xabarlar yangragandi. Kutilmagan xabar, Bektemir Meliqo'ziyevning jangi yana qoldirildi. Avvalroq professional boksda faoliyat olib borayotgan hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev 28 avgust kuni AQShda meksikalik Alan Kampaga qarshi jang qilishi lozimligi haqida xabar qilgandik. Lekin keyinroq kechaning markaziy jangi ishtirokchisi Jorge Linaresda koronavirus infeksiyasi aniqlangandi. Shu sababli Golden Boy kompaniyasi Linaresning Javier Fortunaga qarshi jangini kechroq muddatga surilishini ma'lum qildi, deb xabar qilmoqda DAZN. Aynan Linaresda infeksiya aniqlangani sabab mazkur kartdagi barcha janglar bekor qilindi. Shu jumladan Meliqo'ziyevning ham jangi. Messi uchun kurashga Juventus ham qo'shildi. Avvalroq Barcelona yetakchisini sotib olish uchun Inter, PSG va Manchester City harakat qilayotgani aytilgandi. Turinliklar esa jamoa hujum chizig'ida Messi, Cristiano Ronaldo tandemini ko'rishni xohlamoqda. 33 yoshli argentinalikning kataloniyaliklar bilan amaldagi shartnomasi 2021 yilning yozigacha mo'ljallangan. Uning transfer narxi 112 million yevroga baholanmoqda. Leo 2019-2020 yilgi mavsum klub libosida 44 o'yinda maydonga tushib, 31 plus 26 natijani ko'rsatgan. Xitoy Superligasi Shanghai Sipk Beijing Guonni mag'lub qildi. Xitoy Superligasi 6-chi tur doirasidagi Beijing Guon Shanghai Sipk o'yini yakunlandi. Hamyurtimiz Odil Ahmedov Shanghai Sipk safida asosiy tarkibda maydonga tushdi va bir taym harakat qildi. Demak, Beijing Guon Shanghai Sipk 1-2 gollar, Cedric Bakambu 14, Wang Shenchao 27 va Oscar 76. Zering Isroil Madrimov haqida. Unda jangchiga xos barcha xususiyatlar bor.
The Ring nashri jurnalisti Douglas Fisher Royal Madrimov haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Madrimov juda yaxshi, unda muvaffaqiyatga erishish uchun jangchiga xos barcha xususiyatlar bor. Havaskor boksdagi katta tajriba, jahon saviyasidagi murabbiy va mashg'ulot muhiti. Joel Diaz Indio, shuningdek ta'sir doirasi katta promoter Eddie Hearn, deydi Douglas Fisher. Bizda hozircha shu qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Вы тоже все мужчины тоже, да? Ноги стоим сюда. Да, ноги стоим. И Затем мы пойдем в гири и будем делать так, то есть вот такие вот движения. Это будет несложно. Хорошо, сейчас покажу. Мяч. Все, поехали.